Bir hafta qolganida komaga ketib qolgandim. Keyin bir umr jilet qilmaslik uchun men aytdim, "Yo'q, boraman" dedim. Doktorlar ko'rdi, sразу operatsiyaga deyapti. Suyak sinib, отдельно ajralib turibdi-da. Ay bu eldida endi как будто o'lishga tayyor bo'ladi. Yarim kecha soat 12 da telefon qilib. Yaxshi ham ular kelgan ekanlar. 2 oy lechenya qilasiz dedi. Esizdan chiqaring musobaqani dedi. Haqqim yo'q.